Kun soğuk. Köçede yağmur yağıyordu. Üyde kalganı yaşlı yapsız mı? Adaşasız. Yağmur payıda sergi yeterdi yanıyor. Açılarına karaganda havanın en tozdası vatanımız için bir kança faydalı cihatları aynen yağmurdan soyunamayan bulur. Kanı bulmasam, kettik. Vay, kayıtki kit etkenimizi ayet şu adımdan çıkıp ki. Bugün men tuğulgen Andijonga yol alamız. Kanı bulmasam, kettik. Vodiyning to'ridan joy olgan Andijonning mehmon do'stligini aytmasam ham ko'p eshitgansiz. Palovxon to'ridan tortib raqs tushishdan to'xtamaydigan Andijon polkasigacha dong'i ketgan. Xullas, Zahiriddin Muhammad Bobur yurtida mehmon bo'lish uchun sabablar yetarli. Masalan, bog'i Bobur. Har gal Andijonga borganimda albatta kirib o'tadigan maskanlarimdan biri. Avvalo büyük allomamizning ramziy maqbaralarini zimdan kuzatishingiz mumkin. Sayohatingizni esa bog' ichidagi muzeyga ulanib ketdi. Mabodo siz san'at shinavandasi bo'lsangiz, unda Bobur va jahon madaniyati muzeyi aynan siz bob joy. Sababi Boburiylar sulolasining tarixiga oid noyob kitoblar, qo'lyozma asarlar va eksponatlar, 300 ga yaqin nodir qo'lyozmalar, ulug' bobomiz yaratgan xatti Boburiy, Boburnomaning ispan tilidagi nusxasini uchratasiz. Siz bu bilan cheklanmasdan yo'lingizni davom etsangiz, turli attraksionlar, hayvonot bog'ini ham ko'rib o'tasiz. Ha, barchasi 300 gektar maydonga jamlangan. Bu manzara ayniqsa qish faslida o'zgacha. Oppoq qor xuddi yerga yozilgan kumush gilamdek bog' ko'rinishiga o'zgacha bir ruh baxshida etib turadi. Andijonning janubi sharqidan 8 kilometr uzoqlikda joylashgan bu majmua 1993-yil buyuk bobokalonimiz Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 510 yilligi munosabati bilan bunyod etilgan. Bugunga kelib sihatgoh nafaqat yurtimiz mehmonlari, balkim xorijdan kelgan sayyohlar bilan ham gavjum. Mezbonlarning sevimli manziliga aylangan bog'i Boburdan o'tuvchi osma simi yo'l orqali yuqoridan go'zal bir manzarani guvohi bo'lasiz. Ular to'rt faslida ham ko'rkam. Xo'sh, yana nima desam ekan? Siz bilan yo'lboshchi Yodgor Mirzajonov bo'ldi. Anchanga marhamat.